Qizlar, ovqat tayyor bo'ldi. Обед qilamiz. Borma, o'ldiradi. Men bilan qalin bo'lib ketgan bilan o'ldirmaydi, ketdik. Qizlar, давай karta o'ynaymiz. Yutqazgan uylarni yig'ishtiradi. Qizlar ham karta o'ynaydimi? Ha, shular o'ynasin-da kartani. Yaxshi ham uydan yig'ishtirishni. Jobda aka, kechira telefon qilaman, xo'p? Jahon aka, keyinroq SMS yozib yuboraman, maylimi? Bu ikkalasi bitta yigit bilan gaplashadi, lekin bilmaydi bir-birini. Серьёзно? Ha. Rajab aka, ertaga Toshkent Mallga boraman. Louis Vuittondan look qilgani. Louis Vuittondan bitta носки ham olsin bu, ayt. Haqiqatdan ham. Hamma qozon kabob dimlab qo'ydim. Qozon kabob, kartoshka, go'sht bo'lmasmidi? Ertalab yegan tuxumini shashlik deb aytib yubordi bu devona. Ajdarcha. Nimaga yana kostyum kiyib kelding, kiyma dedim senga. Namuncha shag'illaysan, qo'lingni ol. Bitta gag'ir kostyuming bor ekan, man yuvib beraman. Hozir jonli UFC ko'ramiz. Bodroqdan ol. Qizlar, mana bu мусор larni to'kib kelish kerak. Nahotki мусор larni to'kadi? Hali kam-ku, keyin to'kamiz. Hali kam-ku, keyin to'kamiz. Bu qiz молодец ekan, kitob o'qiy ekan. Nima o'qiyotgan bo'lsa bu? Ha, mayli jiyan, yaxshi bo'lsangiz bo'ldi. Darhaqiqat uydagilar pochta berib yuborgandi. Qizlar, murabbo kelibdi, non topinglar, qo'rqamiz. Murabbo keldi, ketdik. Man qo'lim yuvib kelay. To'xta, mana murabboyim. Man ketdim hay. Man qo'lim yuvib keldim. Oh, dugonjon, shunday zo'r chiqibdi murabboy. Tugadimi? Qo'lni yuvib nima gap botar ekanga? Nimaga oldinroq aytmadingiz? Qizlar, ertaga xolam qizini to'yi ekan, viloyatga ketishim kerak. Hozir Fitakka borsam mashina bormi? Pitakka borib nima qilasan? Undan ko'ra Rizo Go ilovasini скачать qilgin. Play Marketga, App Store'ga ham bor. Shuni uyingdan olib manzilinggacha olib borib qo'yadi. Ha, qiynalmay ketasan. 4 kishi emas, 3 kishi oladi. Orqada 2 kishi maza qilib ketadi, zo'r. Toshkentdan barcha viloyatga, barcha viloyatdan Toshkentga qatnaydi. Pochta xizmati ham bor. Qizlar tarakan. Ragimni yorting, barcha bo'lga tarakan bo'ladi kvartiraga. Nima qo'yapsan? Nima deyapsan? Mana bu dundugimni kim o'chirdi? Men o'chirdim. Man mollaga turib yem berishim kerak edi, dadamlar urishadilar endi mani. Men qarab qo'ydim, hammasi joyida, siz dam olavering. Mani hayotimda bunaqa baxtli kunlar umuman bo'lmagan, uylanishmasdi ekan-ku. Ha, uyimizga mehmon kelyaptimi? Yo'q, siz uchun bu. Man yangi ko'rpachaga o'tirayotgan bo'ldimmi? Bekorga aytishmaydi, sabrdagi sariq ko'rpacha deb yumshoq qilib o'tiraman. Uyqum kelmayapti, qo'shiq eshitaman bitta. Nima qilyapsiz? Yuragimni yordingiz, uylanganim esimga ham yo'q, yonimga kim gapiryapti deyman man. Begim, qarab boring. Qisqartirilgan chiroyli eshitilar ekan. To'ydan oldin begemot deydilar mani. Keling, yuzingizga maska qo'yib qo'yaman. Yo'q, men maska qo'ymayman men yuzimga. Yuzingiz yumshoqqina bo'lib qoladi, keling. Keragi yo'q ey. Arvoh, kampir arvoh bor ekan. Dada, bu maska yuzni yumshoq qiladi, to'xtang. Voy, assalomu alaykum, yaxshi keldinglarmi? Xush kelibsizlar. Eshigimni taqillatmasdan ochib yubordim senga darvozasini. Kiringlar, kiringlar, kelinglar. Xola, tog'a, nima kirmayapsizlar uyimizga? 2 soat bo'ldi kelganimizga, hech kim eshik ochmadi, jiyan. Sovug'i yetib ketdik. Nimaga ochmaydi darvozani? Ochay. Kelinglar, kelinglar, mehmonxonaga kiringlar. Yangi mebel olgandik, birinchi bo'lib o'zinglar o'tirar ekansizlar. O, yangi mebelga o'tirar ekanmizda. Nimaga bu yerga o'tiribsizlar, xola, tog'a? Kelin shu yerga o'tiring, quyosh tushadi dedi. Bu yer zax ekan-ku, jiyan. Xotin. Koridorga kiringlar, ja bo'lmasa, zax emas-ku. Xush kelibsizlar, yaxshi o'tiribsizlarmi? Jiyan, o'rab biz ketamiz. Voy, qayerga ketasizlar? O'zim sizlarga ovqat qilib beraman. Qanaqa ovqat yeysizlar? Mantimi, shashlikmi, lavashmi, xonimmi? Bu akulani qo'ltig'ida steyk. 8 oyog'ini 7-oyog'idan ko'zi sho'rva ichgim kelyapti. Menga ham qo'sh. Bo'ldi, hozir. Ozgina suv ber, qaqrab ketdik odam. Men ham ochman. Yaxshi ham non olib kelibman. Ovqat bor, tog'a, xola, ovqat bo'ldimi? Vohma qilmanglar, sumalak qilyapman. Hozir 24 soatda qaynab bo'ladi. Endi jiyan biz qaytamiz. Voy, qayerga ketasizlar? Hozir qo'chqor so'yamiz, kechqurun mazza qilib ovqat qilamiz, yotib qolasizlar. Voy, jiyan, biram mehribonsan, kuyovga havasim kelyapti. Hech bo'lmasa kelinga aytda choy olib kelsin. Ovora bo'lmasinlar, biza turamiz. Omin qilamizmi, turamiz deyishdi-ku. Muhabbatim silay yorini yuzidan.